Cobalt narxlarini so'ragan obunachilarimiz uchun Sergeli mashina bozorida Cobaltlar qatoridamiz. 2026-yil 22 fevral sanasida syomkani olib turibmiz. Haftani yakshanba kuni, do'stlar. Ko'rishinglar mumkin, Navis qatorlaridamiz. Cobaltda narx-navosi qancha, nima, hammasini sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Video boshidan bir dona layk bosib qo'yasizlar, kanalga esa obuna bo'lasizlar. Sotiladigan mashinalar bo'lsa, Telegram kanalimiz har doimgidek ishlab turibdi. Bepulga e'lon qilish xizmati bor. Kommentariyada Telegram manzilimiz bor, o'tib qo'shilib olsanglar bo'laveradi, akalar. Biz videomizni boshlaymiz. Mana shu 2025 Cobaltimizdan boshlaymiz. Пробег lari 12 ming yurgan ekan. Mashinamiz benzinda, gaz o'rnatilmagan. Краска lari top-toza, balonimizda holatlari. Xo'p. Qo'yilgan, yomg'ir o'tkazmaydigan чехол, полик, Tesla monitor. Xo'p, video registratorimiz yo'q ekan. Lekin kabellar, nimalar tashlab qo'yilgan. Шумка lar yo'q. Mana orqa qismlari boshqachada, bu baribir gaz qo'ymay benzinda yursa, bunaqangi аккуратный qilib qo'ysa. Gaz qo'yasiz, bo'ldi, mana bular yig'ishtiriladi, kesiladi, keladi. Bu Cobaltimizni 12 200 so'ralayotgan ekan. Kami bor, kelishtirib qilib beraman deyapti. Endi so'raverasizlar. Baribir aytilgan narxda sotmaydi, o'tib berishadi. Nomerlarni qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Ген bo'lmaydi ha bu? Bo'ladi, 2 oyga. 2 oyga geni ham bor. Xo'p. Sotiladigan mashina bormi, aka? Sotiladigan mashinangiz bormi? Ha. Yil nechi, aka? 23. Qancha yurgan? 70 ming. 70 ming, 23. Gazi bor? Yo'q, benzinda. Tozami, aka? Hop, toza, bir tomchi краска yo'q. O'tib ko'rishingiz ham mumkin mana. 5 metr yursangiz ko'rasiz. Ha. Mana, mana. Xo'p, telefon nomerlari, aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Qolgan ma'lumotlarni telefonda gaplashib olsanglar bo'ladi mana. Уже bu yoqdan bir akamiz kelib mashinasini ko'rsatyapti. Endi bular olib qoladi. Agar sotiladigan mashinalar bo'lsa, Cobaltlar bo'lsa, mana nomerlari akamizni yaxshi tanish. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Biz esa endi bu yog'iga yana дальше davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Sizdan emasmi, aka? Nechi pul ekan? 9700. 9700. Краска? Краска toza. Xo'p, mexanika yili nechi? 2020 yil, mexanika, gazlari bor. Краска lar top toza. Пробег imiz 205. 205 ming yurgan, чехол, полик qo'yilgan ekan. Xo'p, salon holatlari ham аккуратный, hamma joyi zo'r. Шумка lari yo'q. Bo'lish narxi qancha, aka? Oxiri. 9,5. Ген bo'lmaydi? Ген ham bor. 9,5. Nomeringiz? 99lik. Так, 437 45 52. Bo'ldi. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Qolgan ma'lumotlarni endi telefonda gaplashib, bemalol baraka qilsanglar bo'ladi, akalar. Mexanika Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun. Nomerga olasiz. Bo'ldi. Не, пускай ставит. Что, будет ставить? А хозяин потом не будет? Свой номер дашь? Причем с хозяином? 23, 21 ming yurgan, metan gazda. Xo'p, narxi 11 400, краска toza. 11 400, gazlari bilan, краска lari top toza, ekonomizerlari bor. Yevro. Лобовой lar ham qiziydi. Yo'q, gap yo'q. Shunaqa joylari ham bor ekan. Yevrolarda лобовой qiziydi. Шумка lar yo'q, 11 400, kami bor. Bo'ldi, bo'ldi hozir. Xo'p, 93 180 50 30 nomeri. Stalnoy. Avtoilonmi? YouTube. Stal. 10 800 bo'lishi. 10 800 bo'lishi. 23. Краска? Краска toza, vakuum bo'lgan, naryo. Miatina. Niyatini vakuum bo'lgan. Vakuum bo'lgan, chiqarilgan. Так, краска родной. Gazi? O'zimda yo'q, gazi yo'q. Gazi yo'q. Yo'q. Bu ham yevro, ekonomizerlari bor. Чехол, balon yaxshi, zo'r balon qo'yilgan. Balonlar yaxshi vakuum qilingan ekan. Bu ham o'sha yevro variant deyishyapti. Чехол imizni yaxshisidan, poligan. Mana bu yog'ini ham ko'rishinglar mumkin, akalar. Mana salonni holati, multimedialari, rullari, bu yog'i akustika, hamma nimalari qilib qo'yilgan. Xullas kalom. Shu bitta nomer. Telefon nomeri shu? Ikkalasiga ham bitta nomer 93 180 50 30 nomeriga bog'lanasiz. Qolgan ma'lumotini telefonda gaplashasiz. Bo'ldi, rahmat. Без пробег R4 Euro. Kimdan ekan? Egasi yo'q. Egasi yo'q. Pastga дальше ketamiz, akalar. Ko'pchiligida egalari yo'q. Sizdan emasmi? Assalomu alaykum. Nechi pul aka? 10 800, 23-yil, 48 ming yurgan, toza краска si. Aha, 10 800, 48 ming yurgan, 23. Краска toza. Benzinda. Benzinda. Bo'lish Qo'l mashina. Bir qo'l. Да. 10 700 qilib beramiz. Тонировка ruxsatlari bor. To'rtta yangi balon, чехол lari bor. Генеральный ham bo'ladimi? 1-2 oylik qilib beramiz. 1-2 oyga bo'ladi. 22-yil Cobaltimiz bor. 48 54 ming yurgan, краска si top toza. Buni 10 400 qilib beramiz. 10 400. Yili пробег lari? 54 ming yurgan, top toza, benzinda, to'rtta yangi balon, чехол, hamma narsasi bor. Yili Без nechi? пробег Cobalt. Yilimi? 22-yil. Ha, 22. 25-yil Midnight, 1800 yurgan. Почти без пробег, nomer olingan, notariusga tayyor. 12 400 qilib beramiz. 12 400 taqilgan, ha? Ha. Yangi mashina. Ген yo'q a bularga? Bor, Генеральный. bor, 1-2 oylik. 1-2 oyga bo'ladi. Xo'p, Midnight 22 so'raganlarga mana 12 400 deyishdi. Без пробег. Чё-то nima deydi? Bular arzon tushyaptimi? Boya ko'rsatganlarim 12 200, ularniki yurgan. Endi bu 20 nechi edi? 25. Gap yo'q. Bu 22, Bu 23. bu 23. Xullas kalom, ta'bga binoan qaysi qulay bo'lsa olaverasizlar. 97lik 344 80 10 nomeriga bog'lanasizlar. 95 001. Qolgan ma'lumotlar, bu ruxsatlari ham bor ekan. Mana shu ikkita nomerga aloqaga chiqasizlar. Rahmat, aka. Charchamang. Xo'sh. Midnight arzonmi deyman. Assalomu alaykum, yaxshi. Nechi pul ekan, aka? 10,5 so'ralyapti. Краска toza, пробег imiz 50 ming, 2022-yil. Video registratorlarimiz bor. Rezin полик. Чехол lari, hech narsasi yo'q. Chunki bo'lish narxi qancha, aka? Taqilgani. 10 300. 97 443 00 91 nomeriga bog'lanasizlar. Mana mashinamizni holatlari. Qiziqqanlar aloqaga chiqib qo'yasizlar. Va mana ochib ham yubordi akamiz. Запаска lar. Bu nimada, gazmi? Propanda, tablitga. Bu savdo mashina qiziq chiqadi, zo'r. Salom. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Zo'rmi? Mana bu 21 baraka bo'lib chiroyli chiqadi. Qancha bo'ldi baraka? Hali baraka bo'lmadi endi. Endimi? Ha, bu uzoq baraka bo'lib qolishi mumkin. 21 da savdo qilishyapti ekan. 21 122 ming yuribdi, краска lar toza. Mashina benzinda. Aka, savdo pishdi. Краска miz toza. Bu qancha ekan? Bu savdo bo'ldi, aka. 9,5. 9500 oluvchilar so'rayapti. Xullas, bir 50 dollarga talashib turibmiz shu yerda. 50 dollarga. 21-yil, 122 ming yurgan Cobalt. Benzinda. Benzin. Olishyaptimi o'zi почти? Почти. Bo'ldi. Mayli. Chiqsa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nechi pul ekan? 11 ming. 2023 51 ming yurgan. Gaz. Краска toza, шумка. To'rtinchi поколение gazi. Balon. Тонировка lari urilgan. Avtomat, чехол, полик, видеорегистратор, rullarimiz multimedialar qilingan. Xullas, tayyor mashinani. Шумка lar qilib qo'yilgan. Akamiz endi qog'ozga ma'lumotlarni yozishyapti. Mashinamiz holati, nomerlarini qo'yib qo'yamiz, qiziquvchilari bo'lsa. Nomeringiz nechaga? 99 111 14 19. 111 14 19 nomeri. Agar qiziq bo'lsa, bog'lanasizlar, davom etamiz. Rahmat, aka. Midnight Cobalt boya 12 400 aytilyapti. Boya Midnight Style ko'rsatgandim, bilmadim qaysi biri arzon. Egalari yo'q. Egasi borini harakat qilamiz. Atak qo'ygan joyi topdi. Holati вообще zo'r. Xo'p, egalarimiz, qayerdasizlar? Salom. Nechi pul ekan? 10,5. 10,5, 22, 114 ming yurgan, propan gaz, краска lar toza. Balonlarimiz. Xo'sh. Полик, чехол yo'q. Rularimizda multimedialar, видеорегистратор, ularni qo'yishgan ekan, faqat полик da oddiy rezindan tashlab qo'yilgan. Шумка yo'q. Bo'lishi qancha aka? 10 300. 10 300. Geni yo'q a? Bor. Gen ham bor. 10 300 ga kim? Yo'g'i, bir ikki Ha, bo'ldi. 2022-yil, 114 ming yurgan, propan gazda, краска lar top toza, bir 2-3 oyga geni ham bor Cobaltimiz. Qiziq bo'lsa, 99lik 3 ta 5 55 89. 10 300. Rahmat, aka. Bozoringiz bersin. Xo'sh. Bu nechi pul ekan? Assalomu alaykum. 9800, 2019, 115 ming yurgan, o'ziniki, metan, to'rtinchi поколение, краска lar top toza, bir qo'l o'zlarini mashinasi ekan, tirikchilik emas. Stak gazlarni qo'yilgan, краска lar toza, to'rtta yangi balon, bir oy ham bo'lmabdi. Narxini qancha qilib berasiz oxirini? Aka, qo'lda ushlab kelsak, o'tib beradigan joy bor, lekin mashina toza. Bozor ham so'radimi? Endi turibdi. O'zi so'rashmadimi tirikchilikka qilib? Turibdi shundoq. To'qqizi qancha dedingiz? Sakkiz. 9800. Генеральный qilasizmi, yo'q? Ming 2 ming so'm yo aka, o'zimniki, xohlagan qadar. 1000 so'm, 2 ming yetmay qolsa, variantga ham bo'lib berishga ham berilaveradi. Ana, variantga ham beriladi. Yangi qo'yilgan. Чехол lar qo'yilgan, видеорегистратор lar bor. Шумка yo'q. Xo'p, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Ma'qul kelsa, aloqaga chiqasizlar. 99lik 3 ta 8 77 51 nomeriga bog'lanasizlar. Qolgan ma'lumotlarni endi akamiz bilan telefonda gaplashib olasizlar. Rahmat, aka. Charchamang. Xo'p, Delfin. Bu nechi pul, aka? Assalomu, sizdanmi? 8,5 ming. Yili, пробег lari? 18, 152 ming yurgan. 2018, 152 ming. Краска lar qanday? Краска si bor. Краска lar Bor. Bor. Чехол, полик, hamma narsasi. Xo'p, чехол, полик, видеорегистратор, gaz. Hammasi o'zi qo'ydirganman o'zi. Hammasi qilingan. O'zlarini mashinasi ekan, tirikchilik emas ekan. Bor eshikda. Шумка lar bor eshikda. Ekonomizerlar bor. Nechi pul qilib berasiz, aka, buni oxiri taqalgani, to'xtagani? Mo'ljal, aka, 8200. 8200 mo'ljalingiz. Bozor ham so'radimi kirguncha? Yo'q, endi keldim, aka. Endimi? Endi vaqt qo'ydim. Генеральный qilib berasizmi? Генеральный kelishamiz, aka. Yana ham gaplashiladi. Xo'p, telefon nomerlari 77lik 010 63 23 nomeriga bog'lanasizlar. Qolgan ma'lumotini telefonda gaplashib baraka qilsanglar bo'ladi. Rahmat aka, bozoringiz bersin, charchamang. Biz davom etamiz akalar. Telefonlar bo'lib qolyapti bizga ham. Chunki mashinamiz bozorga qo'yib qo'yganmiz, nomerlar qo'yib. Shunga videomizni tezroq tugatmasak bo'lmaydi. Bularning egasi yo'q, yo'q. Kimdan ekan bu? Nechi pul ekan salom? 10700 kami bor. 10700 kami bor. 21,79 million kraska родной, mexanika. Сиденье обогрев. Сиденье обогрев. Bir qo'l ekan. Mexanika so'raganlar uchun mana sizlar uchun bitta variant. Poligimiz bor, qolgan narsalar hammasi stok holatda, hech narsa qo'yilmagan, taqilmagan. Bo'lish narxi qancha aka buni? 10,5 bo'lsa sotib olamiz. 10,5 bo'lsa. Tirikchilikmi o'zlaringiznikimi? Ya tirikchilik aka. Tirikchilik, ha? Bir qo'l счёт справка пятно ham yo'q, bampergacha заводской. Geni bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi, gaplashib. Gen ham gaplashiladi. Gazi bor. Gazlari bor, Baloni kraska bor. toza, balon bor. 99 776 71 70 nomeriga bog'lanasizlar. Qolgan ma'lumotlarni endi telefonda gaplashib olsanglar bo'ladi. Bular ham sizdanmi? Buni narxi qancha? 11200 kami bor. 11 000 bo'lsa beramiz. 11 000 bo'lsa beriladi. 23 37 ming yurgan bir qo'l kraskalar top toza, gazlari bor. Tekis 11 000 bo'lsa baraka ishtiriga. Shu nomer 99lik 776 71 70 nomeri bog'lanasizlar. Shu ikkalasimi? Ha, shu ikkalasi hozircha. Ha, bo'ldi. Bo'ldi aka, rahmat. Bozoringiz bersin, charchamaysizlar. Xo'sh, davom etamiz akalar. O'sha vaqtimiz ham bo'lib qolibdi. Tugatib qo'ysak ham bo'ladi. Videoga layk bosib, do'stlarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Kommentariyada yozib qoldirasizlar, qimmatmi, arzonmi? Nima deysizlar? Yaxshimi, yo'qmi? Albatta yozaverasizlar. Bizda uzoqlashmanglar, sotiladigan mashinalar bo'lsa, Telegram manzilimiz kommentariyada o'tib bemalol qo'shilib oldi sotdi qilsanglar bo'ladi. O'zimizga yozsanglar bepulga reklama qilib beraveramiz. O'zimizni kanalimiz. 282 ming obunachimiz bor, lekin mingtadan sal oshgan odam Telegramimizga o'tgan va anchadan beri bizni kuzatib turadi. 282 ming obunachimizdan qani bugungi videomizda qancha odam o'tar ekan ko'ramiz, sinab ko'ramiz qani nechta odam bizni Telegramimizga o'tar ekan. Bizdan uzoqlashmanglar, kanalga obuna bo'linglar, do'stlarga yuboringlar. O'sha gap, o'sha gap. Sotiladigan mashinalar bo'lsa, bepulga reklama qilib berish xizmati Toshkentda video tarzida Instagramimizga qo'yib beriladi. Viloyatdagi muxlislarimiz uchun Telegram kanalimiz har doim ishlab turibdi akalar. Hammaga rahmat, charchamanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deymiz. O'zinglarni ehtiyot qilinglar.